Sizlar uchun showroom tayyorlab qo'ydik. Bemalol bizni manzilimizga kelib, tayyor showroomda ham issiqxonalarimizni ko'rib olsanglar bo'ladi. Bu tomonda 5 xil razmerda hobbini issiqxonalar qurganmiz. Eni 1,5 metr, 2 metr, 2,5 metr, 3 metr va 3,5 metrdan iborat. Uzunligiga keladigan bo'lsak 3 metrdan boshlanadi. U yog'i sizni talabingizdan kelib chiqib, bemalol qurib berishimiz mumkin bo'ladi. Agar sizlarga narxlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qolgizamiz. Telefon qilib narxlarda to'liq ma'lumotini olsanglar bo'ladi. Endi hozir sizlarga o'zi yig'iladigan eni 8 metrli, balandligi 4 metrli issiqxonamizni ko'rsatamiz. Showroomda 3 qavatli qilib tayyorlab qo'yganmiz. Mana yonboshidan ko'rsatib o'tib ketamiz. Agar xohlasanglar bizdan mahsulotini ham sotib olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar o'zimiz olib borib ustanovka ham qilib beramiz. Mutaxassislarimiz bor. Agar biz o'zimiz qilib beradigan bo'lsak, 1 yil servis xizmatlarimiz ham tekin bo'ladi. Mana ko'rib turganinglardek, yonbosh fortishkalari to'liq bunda ham qo'yilgan. Haroratga qarab bemalol ochib yopib qo'yishinglar mumkin bo'ladi. Buni 10 yoshli bola ham ko'ryapsizlar, juda ham yengil. Bemalol ochib yopib boshqara oladi. Endi bu yerda ko'radigan bo'lsanglar, bu birinchi qavatini eshigi kupe eshiklardan tayyorlaganmiz. Va ichkarida ikkinchi sloyda ham eshigi bor. Yaqinroq kelib mana ko'rsatadigan bo'lsangiz, birinchi qavati to'liq salafandan, ikkinchi qavati ham to'liq salafandan tayyorlangan. Endi mana 3-qavatiga keladigan bo'lsak, 3-qavati maxsus ko'rpa materialdan tayyorlangan bo'ladi. Mana bu tomonda ham ko'ryapsizlar, bu tomonda ham. Yana bitta narsani aytib o'tib ketamiz. Birinchi qavatda yonboshi faqatgina o'sha qo'ldagi ruchnoy motorda yopilsa, ikkinchi, 3-qavatlarimiz maxsus mana zanjirlida yopilgan. Buni misol bemalol yuqorida bo'lsa ham ochib yopishimiz mumkin. Mana ichkarini ham ko'rsatsangiz, ko'rpani ochib yopilish jarayoni. Ko'rpalarimiz ham to'liq pastgacha yopiladi. Yopilgan vaqtida ichkari vakuum bo'ladi. Qish kunida aka quyosh nurini to'sib qo'ymaydimi degan savollar ko'p bo'ladi. Quyosh nurini to'smasligi uchun biz algi sifatsiz salafanlardan qo'ymayapmiz. Undan tashqari postoyanni yopiq turmaydi. 2-3-qavati xohlagan vaqtingizda o'sha sentrga 60 sm joyga to'plab yig'ib qo'ysanglar bo'ladi. Tasavvur qiling, quyosh chiqdi tashqarida. Quyosh nurini 2 qavat, 3 qavat salafan qilib tashlasangiz, nuri o'tmaydi. Sizga kerakli yorug'likni ola olmaysiz. Bunda bo'lsa mana ko'ryapsizlar, 2-qavat karkas turibdi. 1-qavat, 2-qavatimizni salafani o sentrga tepaga to'plab qo'yilgan. 3-qavat ko'rpasi ham tepaga to'plab qo'yilgan. Biroz sovuq tushgandan keyin bemalol buni yana qaytadan yopib qo'ya olamiz. Bunaqa imkoniyatdan albatta foydalanish kerak. O'zbekistonda juda ko'p dehqonlarimiz yoki agro tadbirkorlarimiz yangiliklarni o'rganmayapti va bundan foydalanisha olmayapti. Haligi sifatsiz issiqxonalar qurib olib, undan qayta salafani yirtilib yoki har xil muammolarga uchrab, ichkarida issiqlikni ushay olmasdan uni umuman boshqara olmayapti. Mana sizlarga zo'r qilib tayyorlab qo'yilgan. Kelinglar, o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'ringlar. Har qancha zakaz bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsanglar bo'ladi. Hamkorlikda ishlamoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, shu sohada murojaat qilinglar. Pastda telefon raqamlar qoldiramiz. Bemalol hamkorlikda ham ishlashimiz mumkin bo'ladi. Sog' bo'linglar.